Mana. O'sha yo'q, наоборот, блядь, yo'q. Други подруги, hozir prank qilamiz. Bitta o'rtog'im bor, yoshlikdan birga o'sgan. O'zini dunyosi bor, такой ashulalar aytib, kayf qilib yuradi. Hozir ham mana ichkarida qilyotibdi. O'shani hozir, короче, boramiz dedik. Наушник shundoq kesamiz. Reaksiyasini ko'ramiz, qanaqa bo'ladi. Kesagan keyin ko'rsatasan. Mana ashula aytyapti, kayf qilib. Endi fikirmada sevdaman. Нахуй ты это сделал сейчас? Бля, нахуй ты это сделал, блядь? O'sha yo'q, наоборот, блядь, yo'q. Бля, ну, Voy, o'zingni bos, bo'ldi, блядь. Нахуй ты это? Nima qilding buni hozir? Nima qilding mana bu? Nima qilding bu? Nima bu? Voy, наушник. Bitta наушник onasini yebsin. Ma, ma telefonni Sindirish kerak. Ma, sindir. Mana, блядь. Sindirish kerakmi? Mana. Mana. Ban, зачем ты это делаешь? Va mana bosh to'lovsiz beryapti-yu, mana borib ol teleshkani. Блядь, nima qilding buni, блядь? Nima qilding buni, блядь? O'sha? Mana endi boyagi bolajonni ozgina asablariga o'ynaganimiz uchun mana bitta AirPod sovg'a qilamiz тележка dan. Qani, reaksiyasini endi ham ko'ramiz, nima bo'ladi. Ma senga, o'zingni bos endi. Nima bu? AirPod senga bu. Buning simi yo'q. O, зато hech kim kesib ketmaydi. Ol.